Bize 86. yılda birinci sınıfka çıkkanımızdı. Bize gene makalla o'rgatishardi. Birovni yurtda shoh bo'lguningcha, o'zingni yurtingda gadoy bo'lgin deb o'rgatishardi. Va mana kitobni kim yozgan bu? Birovni yurtida bek bo'lguningcha, o'zingni yurtingda it bo'lgin. Bu qanaqa maqol bu? Maqolni o'sha men birinchi boshda aytgan maqolimni remiximi bu? Qaysi bir o'ngi pastga yozyapti mana shu o'qish kitoblarini, alifbe kitoblarini. Mana mashin maqollar bilan maktabda, bog'chada bolalarga tarbiya berilyaptimi? Yo, kelajakka tayyorlanyaptimi? Keyingi o'sha kelajakda kelurishda musofir bo'lishga tayyorlanyaptim bu. Birovni yurtida it bo'linmaydi. Mana shu kitobni yozgan odam ko'rib qolsa, o'sha odamga gap. Birovni yurtida it bo'linmaydi. Yer birovniki, uniki, buniki deb hech qatta yozilmagan. Dumaloq yer shari hammaniki. Musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lmaysan. I ma'rif, umuman o'qituvchilarni yetishtiradigan bir vazirlik, ma'rif qatga qarayapti. Bir videoda chiqib ketyapti, bog'chada bir umuman rus tilini bilmaydigan bog'chapala bolalarga adin dva pyatnitsa sirida qilib dars beryapti. Bir qarasangiz bunaqa kitoblar chiqyapti. Bu qatga qarayapti, ma'rif umuman qatga qarayapti. Mana bu Nizomiy degan pedagogika universiteti bor. U yerda qanaqa qilib o'qishyapti bo'lajak bog'chapala, o'qituvchilar, mana bu kitoblarni yozadiganlar, oliy ma'lumotli diplom olgan qo'liga. Qatga qarayapti. Yo, pulmi hamma yo'q. O'zi pulligi aniq-ku, bilamiz-ku. Esamda e'tiborliroq bo'linglik, ertaga kelajak nima bo'ladi O'zbekistonda bu ketishda. Adin dva pyat, vosim pyat. Kelajak nima bo'ladi? Birovni yurtida bek bo'lguningcha o'zingning yurtingda it bo'lginmish. Qaysi it yozgan buni?